Bugün sizler bilen Jivoy prikormka haqida gaplashamiz. Artemiya haqida. Bu asosan forel osyotr balıqlarimizni ikradan ochib chiqqandan keyin lichinkali paytida endi oziqlanishni boshlaganda juda ham foydali, tez o'sish uchun, hazm bo'lish uchun beriladi. Sizlarga shuni qanday tayyorlashni o'rgataman. Xo'p, bizga buning uchun Artemiya upakovni Artemiya lichinkalari kerak bo'ladi. Bu menimcha zo'r magazinlarda sotilsa kerak, bizda O'zbekistonda. Keyin ikkinchi navbatda tuz kerak bo'ladi. Mayda tuz. Biz yodirovon nemurchi, yodsizlangan bo'lishi kerak. Yodlangan tuz bo'lmaydi. Buni tavsiya bo'yicha 1 litrga 1 qoshiq katta qoshiqda solinadi. 1.5 qoshiqqacha ruxsat berilgan. 1 qoshiq solganlaringizda 1.5 qoshiq olasizlar, ya'ni 50% ko'payib ko'proq mahsulot olasizlar. 1 qoshiq, 1.5 qoshiq bo'lib qaytadi. Tuzda 1 litrga 30 gram, 28-30 gram solinadi. 1 litrga. Keyin yana bizga kolbalar kerak bo'ladi. Yo'q, mana katta yumkistagi butilkalar ham bo'ladi. Biz bunaqalardan foydalanamiz, 20 litrlik. Mana 10 litrlik suvni olamiz. Bu tayyorlab qo'yilgan tuzlar solinadi. Va suv harorati 28 gradus bo'lishi kerak maksimal. Bulardan suvni isitish uchun foydalanamiz lampalardan. Hozir bunga Artemiyani lichinkalarini tashlaymiz. Va to'shni 1 sutkadan keyin, 24 soatdan keyin bu kompressorlarni, albatta kompressorlar ham bo'lishi kerak, barkontatsiya qilib almashtirish kerak suvlar. Kompressor ham kerak bo'ladi. 24 soatdan keyin o'chiriladi, bularni olib suvni 15 minut tindiriladi. Va Artemiyalarda chiqib ketmaslik uchun mayda mikrofon setkada elab olinadi. Hozir elab olindi uzi birinchi partiyani. Mana shu tayyor Artemiyalar. Buni uzi molekularga bersa bo'laveradi. Parallelash o'tir balalarga. Biz shunaqa balalarni, shuka balalarini shunday qilib suvda o'qin balalarga beramiz. Juda ham foydali. Savollar bo'lsa, nimadir tushunmasiz bo'lgan bo'lsa, yozib qoldirsalaring, javob qilib qaytaramiz. Salomat bo'linglar.